Assalomu alaykum, qadrli, kerakli bo'lgan tadbirkorlarimiz, aholimizga, xalqimizga, elimizga o'z hissasini qo'shib yotgan tadbirkorlarimiz, xudo xohlasa, maniki 6 ga 3 do'konimiz ham tayyor bo'ldi. Mana bu tomoniga kolonna shishalardan qo'yiladi. Xudo xohlasa, hali shishalar kelgani yo'q. MD faner qo'yilgan, dekor plastik, laminat pol, antrazit oyna judayam chiroyli bo'ldi. Mana, o'zlaringiz ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Mana shunaqa do'konlardan kerak bo'ladigan yurtdoshlarimizga, tadbirkorlarimizga, mana shunaqa o'zlari o'z biznesini boshlamoqchi bo'lgan yurtdoshlarimizga mana bunday do'konlarimizni tavsiya qilamiz. Ekran pastida nomerimizni qoldiramiz. Если что kerak bo'lsak, aloqaga chiqasizlar. 12 viloyatga доставка larimiz mutlaqo bepul, 3 oydan 3 yilgacha kredit ham bor. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz mutlaqo bepul.